Ben senge utken sefer mene coyimge vahşi çıkma digen midim? Şuna kadar digen midiyiz? Vaaay! Kon tokiledi mi değil mi? Şuna kadar digen midiyiz? Vaaay! Kon tokiledi mi değil mi? Hamsiyemiz. Sefiz borlayı. Mene coyimge çıkma dudum. Kon iyini tokeman dudum. Hamak tuat dudum. Vay! Qoningni to'kaman deb patingni to'kib yubordimmi? Oppa meni, oppa meni. Eslatib o'tirish joizki, hech qanday urushdan naf yo'q. Qon to'kish va pat to'kish sog'liq uchun zarar. Mana nosvoyim qani? Men nosvoy chakmayman. Aldama. Kecha xonamga kirgansan, yastig'imni tegini ko'targansan, tegidan nosvoyimni olgansan. Nosvoy chakmaydigan bo'lsang, tilingni tegidigi nima? Ayo, u ham nosvoy hali tozalanmagan edi-da, tovuqdan primoy oldim. Nima? Adasi iPhone 1 chiqib to berasiz-a? Ne qanaqa iPhone 1? To berasiz tushundingizmi, men bilmayman. Hazirlashdim, o bering, pajjal usta. Asosiysi, ichki xotirjamlik. Chuqur-chuqur nafas olamiz va asta-sekinlik bilan e'tibor bermaymiz, davom etamiz. Uf, Najim, bu sen o'ylagan narsa emas. Ichki xotirjamlik prosta tashqariga chiqdi. Run. Garoch g'ayratdi, yomon xabar bor. Qanaqa? Ana u Nargiza bor, o'sha boshqa mushuk bilan yurib ketdi. Qanaqa mushuk bilan? Aldama. Unisi ham mayli, o'sha mushuk Nargizani quloqini yalaganini ham ko'rdim. G'ayrat, bunisi ham hali hammasi emas. Nargiza o'sha mushuk bilan kechalari quchoqlashib uxlashar ekan. Nima? Mana ishonmasang, Sheraldan so'ra, mana Sheral o'zi aytgan. Ko'zim bilan ko'rdim, ikkalasi chopa-chopa ketibdi. Menda krasavchik tashab ketgan, ko'zlari ko'r bo'lsin. Hey do'stim. Hey do'stim. Qani qaysi biri? Mana uchi chiqib turibdi-ku. O, sen. Yaxshilab bir. Men o'rtog'imga aytgancha o'zi nima qiluvdi? Menga qarab puf qildi. Nima puf qilasan? Nima haqqing bor? Men qara, menga ham hozir puf qilmaydi ish qilib. Maqsadlar va orzular, osmoni par binolarga bo'lgan ishtiyoq bizlarda ham bor. Bizlarda shunchaki oltin tuxum qo'yadigan g'oz yo'q. Agar shunday g'ozimiz bo'lganda biz ham bilardik qanday uylarda yashashni.